Aziz obunachilar, mana tog'ning baland nuqtasiga keldik. Juda charchab qoldim. Adashib qoldik ochig'i. Qolgan sheriklarimiz bu tarafga ketib qoldi, biz bu yoqqa chiqib qoldik. Endi ularni topolmayapmiz. Rustam aka! Otabek! Ular mana shu o'rmon tepasiga. O'rmon tepasiga chiqib ketdi. Mana archalar. Mana archalar. Juda chiroyli daraxt ekan mana. Bu yoqda lola gullari, mana lola guli. Mana lola. Hamma taraf lola. Mana manzara. Pastimizda mana yo'l ketgan. Mana shu pastlikdan chiqib keldik. Aziz obunachilar, kutingizlar. Sheriklarimizni topsak xabar beramiz. Rustam Rustam aka! Cho'qqisiga yaqinlashyapmiz.